Millat fidoyilari, millat gullari. Mustabid tuzumi davrida ming minglab ana shunday millatning asl va begunoh farzandlari qatog'on siyosati qurboniga aylandilar. Ularga xalq dushmani tamg'asi bosilib, turli qiynoq, azob-uqubatlarga giriftor bo'ldilar. Qamoqqa tashlandilar, otildilar, surgunlikda qiynaldilar. Repressiyani, qatag'on siyosatini o'rganish juda muhim hisoblanadi. Chunki o'sha davrda millatning gullari, millatga yalovbardor bo'lishi mumkin bo'lgan odamlar vaqti-vaqti bilan qirib turilgan yoki qo'pol qilib aytganda o'ldirib turilgan yoki repressiya qilingan, qamoqqa olingan va hokazo. Aslida qatag'on siyosatini mohiyatini avvalo o'rganish kerak. Xo'sh, nima uchun qatag'on siyosati vaqti-vaqti bilan almashtirib turildi? Umuman necha bosqichdan iborat bo'lishi mumkin, necha bosqichga bo'lishi mumkin degan masalani hal qilish ham muhim. Va mana shu davrda minglab o'zbek vatandoshlarimiz turli jazolarga tortildi, to'g'ridan to'g'ri otib tashlandi, qamoqqa jo'natildi yoki masalan turli yillarga surgunga jo'natilgan, repressiya qilingan. Farg'ona davlat universiteti tuzilmasidagi Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi. Qatag'on qurbonlarining achchiq qismati, tariximizning eng mashhum sahifalarini o'zida joy etgan maskan. Bu yerda o'ziga xos sokinlik va allaqanday g'amginlik bordik. Muzeyda bo'lgan inson turli eksponat va suratlar bilan tanishar ekan, ko'z o'ngida beixtiyor kitoblarda o'qigan va eshitganlari jonlanaveradi. Ha, ne begunoh insonlar yodi bunda mujassamdir. Eng katta qatag'on siyosati aynan 1937-38-yillarda bo'lgan bo'lsa, mana shu davr birinchi bosqich deb olishimiz mumkin. Ikkinchi davri asosan urushdan keyingi yillar. Ya'ni bu 1946-47-yillardan to 1953-yilgacha, ya'ni Stalin vafotigacha bo'lgan davr. Stalin vafotidan keyin biroz iliqlik davri bo'ldi. Mana shu qatag'on mashinasi yana ishga tushdi. Va 1960-yillardan to 91-yillargacha qatag'on siyosati yana davom etdi, faqat boshqacha ko'rinishda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 22-noyabrdagi qarori asosida tashkil etilgan mazkur muzey bo'ylab yurilar ekan, uyg'oq xotiralar xuddi kinofilm tasmasiga muhrlanganidek birma-bir qalb ko'z-ko'zda ko'rinadi. Vazirlar Mahkamasining 2017-22 noyabr kuni viloyatlarda tanlab olingan oliy o'quv yurtlarida qatag'on qurbonlar xotirasi muzeyini tashkil qilish masalasi ko'rildi. Bu masala bo'yicha Farg'ona davlat universitetidan bir qancha ishlar amalga oshirdi. Hozirgi kunda shu tarixiy bino bo'lgan asosiy binosida shu ikkinchi qavatida muzey tashkil qilindi. Muzey tashkil qilishda demak muzey xodimlari shu qatag'on qurbonlari xotirasini abadilashtirish, ularni ilmiy faoliyatni o'rganish va yoshlarga tariximizni, o'tmishimizni yetkazish, ya'ni qatag'on qurbonlari yoki quloqlar kim ekanligi, ya'ni o'z davrida mustaqillikka erishish uchun millatni, dinini, demak yuzaga chiqishi uchun o'zini, jonini, oilasini, o'zini vatanini tark etgan kishilarni hayotini o'rganish masalasi qo'yilgandi. Bu masalada demak hozirgi kunda muzeyimizda yetarli darajada, ya'ni shu davr ichida 2003 nafar farg'onalik siyosiy qatag'on qurbonlar xotirasini o'rganib birinchi kitobni chop etdik. Hozirgi kunda ayniqsa 19 iyun kuni siyosiy qatag'on qurbonlar xotirasini o'rganish, ularni demak abadiylashtirish masalasi bo'yicha chiqqan qarorni ijrosini ta'minlash uchun muzeyimizda ishchi guruh tuzildi. Bu ishchi guruh endi demak tuman, shahar, mahalla joylarda yana izlanish ishlari olib borib, ikkinchi kitobni chop etishga bir bosh qildik. Hozirgi kunda demak bu muzeyga talaba yoshlar, mahalla faollari, ayniqsa chet eldan kelgan kishilar tashrif buyurib, bizni o'tmish tariximizni qanchalik boy ekanligi, millatimizning fidoyi insonlari bor ekanligini demak tasannolar aytyapti. Mustabid tuzumi yillarida qatag'onga uchragan vatandoshlarimiz xotirasini abadiylashtirish, ularning ibratli hayoti va faoliyati, ilmiy ijodiy merosini chuqur o'rganish, yoshlarimiz qalbida ajdodlarimiz ruhiga ehtirom, ijtimoiy adolat tantanasiga ishonch, istiqlol g'oyalariga sadoqat, vatanparvarlik va fidoyilik tuyg'ularini uyg'otadi albatta.
Dastlabki davrda 1917-yildan to 1937-38-yillargacha bo'lgan davrda juda ko'p qonunlar evaziga o'rnatilgan ishchi dehqon hukumatini himoya qilish bahonasi ostida o'sha davrda ilmli, bilimli, har tomonlama, demak, texnologik jihatdan ham, ilmiy jihatdan ham yetuk insonlar qatag'on qilingan turli bahonalar ostida. Bu dastlabki davrda aslida Stalinning yakka hukmronligini o'rnatish uchun qilingan harakat. Mana shu davrda mana bu butun respublika bo'ylab, ya'ni butun O'zbekiston bo'ylab, jumladan Farg'ona viloyatidan ham juda ko'pchilik, ya'ni mashhur odamlar qatag'on qilingan. Masalan, bularni o'sha dastlabki o'sha eng yuqoridan boshlasak, Fayzulla Xo'jayev, Akmal Ikromov. Ana endi Farg'ona vodiysiga keladigan bo'lsak, masalan, Cho'lpon yoki Buxorolik Fitrat yoki bo'lmasa mana bu Qo'qonlik O'zbekiston Respublikasi moliya vaziri bo'lgan odamlar. Bular endi yuqori darajadagi odamlar, lekin oddiy odamlarning ham qatag'on qilinishi hayratga soladi. Tarixiy haqiqatni qaror toptirish, vatanimiz ozodligi va erkinligi yo'lida qurbon bo'lgan xalqimizning suyukli farzandlari nomini tiklash, ularning hayoti va faoliyatini o'rganish, tadqiq va targ'ib etish maqsadida poytaxtimizda shahidlar xotirasi yodgorlik majmuining ochilishi ham ko'p kutilgan tarixiy voqea edi. Bugungi kunda O'zbekistonda vatanimiz istiqloli, xalqimizning ozodligi va erkinligi yo'lida kelajak avlodning tinch va farovon hayotlarini ta'minlash yo'lida mardona kurashib, aziz jonlarini fido qilgan, mustabid tuzum davrida qatag'on qilingan ajdodlarimizni xotirasini tiklash, ularning faoliyatlari hamda merosini o'rganish hamda targ'ib qilish bo'yicha alohida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Har bir millat va elatning o'z tarixi bor. Tarix zamirida esa milliy o'zlikni anglash, milliy qadriyatlarga hurmat hamda ajdodlar xotirasiga ehtirom tuyg'usi yotadi. O'zbekistonda 2002-yil 31 avgustdan boshlab har yili qatag'on qurbonlarini yod etish kuni sifatida nishonlash belgilandi va o'tgan asrning 20-30 yillarida xalq dushmani sifatida o'zbek xalqi va madaniyati tarixidan o'chirib tashlangan simolarni xotirasini qayta tiklash, ularni xotirasini abadiylashtirish maqsadida 1999 yil 12 may kuni qatag'on qurbonlarini xotirasini tiklash komissiyasi tuziladi. Shu yilning iyul oyida qatag'on qurbonlarini xotirasini abadiylashtirish maqsadida shahidlar xotirasi jamg'armasi tuziladi va shu yildan e'tiboran muzey tashkil qilish uchun eksponatlar yig'ila boshlanadi. 2000-yil 12 may kuni esa shahidlar xotirasi maydoni ochiladi. Ushbu maydon Toshkentning Yunusobod tumanida tashkil qilingan. Ushbu hudud 20-asrning 20-yillaridan to 2. jahon urushi boshlangunga qadar jazo ijrosini ta'minlovchi hudud bo'lgan. Ya'ni ushbu hududda 3 ta qatlgoh faoliyat olib borgan bo'lib, o'sha 20-30 yilda qatag'on qilinganlar mana shu 3 ta qatlgohlardan birida dafn qilingan. Keyinchalik mana shu Bo'zsuv anhori bo'yida yodgorlik majmui hamda 2002-yil 31 avgustda muzeyning tashkil qilinishi ushbu hududda qisqa fursatlarda muqaddas ziyoratgohdan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga xizmat qiladigan maskanga aylanishiga sabab bo'ldi. Ushbu majmuaning ramziy markazi sifatida ramziy sag'ana faoliyat olib borsa, muzey ushbu majmuaning ramziy ma'rifiy markazi hisoblanadi. Farg'onadagi qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyidan 703 ta o'quv uslubiy qo'llanmalar va gazeta jurnallar hamda 2035 dan ortiq turli xildagi eksponatlar o'rin olgan. Bu muzeyning asosiy bugungi maqsadi yoshlarga o'tmish ota-bobolarimizning hayotini, ilmiy salohiyatini, ularning turli sohada olib borgan ishlarini o'rganish va ularga rivojlantirish uchun asos bo'ladi. Ayniqsa oxirgi davrda jadidchilar masalasini prezidentimiz ko'tardi. Bu masalada ham muzey xodimlari va muzeyda katta ishlar olib bordi, alohida burchaklar qildi. Hozirgi kunda Oltiariq tumanida, Farg'ona shahrida bir qancha mahalla hamda maktablarda qatag'on qurbonlar burchaklarini tashkil qildik. Demak, bu bizning mana shu chiqqan yangi qarorning ijrosini ta'minlashga asos bo'ladi.
Şu karar demek barcha mutaxassislarga, şu cümleden muzey xodimlarga yangidan yangi vazifelerini yükleydi. Şular qatori Farg'onadan juda ko'plab odamlar qatag'on qilingan. Yuqorida aytganimizdek mesela Cho'lpon, Usmon Nosir va hokazo. Endi u paytda Farg'ona viloyati bo'lgan, Andijon, Namangan ham Farg'ona viloyati tarkibiga kirgan. Yuqorida aytganimizdek, shu mana Farg'onada tug'ilib o'sgan, Tojikiston partiya qo'mitasini markaziy qo'mitada mas'ul lavozimlarda ishlagan odamlar ham, ya'ni er-xotinlari, xotini hech qanday aybdor bo'lmasa ham, jinoiy kodeksida eri qilgan ish uchun xotini hech qanday aybdor emas deb belgilangan, lekin xalqdan qo'rquv bo'lganligi uchun xalqni qo'zg'atish mumkin bo'lgan kuchlar tez-tez qatag'on qilib turgan. Mana shu qatag'on siyosatining birinchi katta davri 1937-38-yillar bilan tugadi. Bundan keyin bilamiz, ikkinchi jahon urushi. İkinci jahon urushi davrida biroz siyosiy jihatdan iliqlik davri bo'ldi. Odamlarda vatanparvarlik ruhini mustahkamlash maqsadida ba'zi bir erkinliklar berildi. Hatto biz bilamiz, masalan 1943-yil O'rta Osiyo diniy qo'mitasi tashkil etilgan. Bu paytgacha ruxsat berilmagan. Urush tugagandan keyin 1947-yilda qatag'onlar to'lqinining navbatdagi bosqichi boshlandi. Bu bosqichda asosan yozuvchilar, shoirlar, doktorlar, vrachlar, ya'ni ilmiy ziyolilar qatlami qatag'on qilingan. Shinelli yillar roman yozgan Shukrullo yoki Maqsud Shayxzoda, masalan, Farg'onalik Farg'ona tong otguncha'ni yozgan Mirzakalon Ismoiliy, bu ham qatag'on qilingan. Masalan, 1937-yildan to 41-yilgacha 100 ming kishi turli muddatlarga hukm qilingan, shulardan 6920 tasi to'g'ridan-to'g'ri otib tashlangan. Afsuski, hukm qilinganlarning juda katta qismi o'sha Sibirning sovuq regionlarida jasadi qolib ketgan. Qatag'on siyosati boshqacha tarzda, ya'ni 60-yillardan qatag'on siyosatining mohiyati biroz o'zgardi. Ani endi ommaviy qirg'in emas, yakkalab, ya'ni mamlakatni mustaqillik sari boshlagan yoki mamlakatni o'zini ortidan ergashtirishi mumkin bo'lgan deb gumon qilingan odamlar hech qanday aybi bo'lmasa-da qatag'on qilinishi boshlangan. Bu 1960-70-yillarda davom etgan bunday siyosat. Muzeyga kirishingiz bilan Oqchor va Sho'ro mustamlakachiligi davrining fojiali manzaralari ko'z oldingizda gavdalana boshlaydi. Bu yerda O'rta Osiyoning Chor Rossiyasi tomonidan bosib olinishi va bunga qarshi ko'tarilgan xalq qo'zg'olonlaridan tortib, o'tgan asrning 30-yillari boshlarida ro'y bergan siyosiy qatag'onlargacha bo'lgan voqealar bilan tanishish mumkin. Milliy islohotchilik harakatining liderlaridan biri mana bu Toshloq tumanida tug'ilib voyaga yetgan Sher Muhammadbek. Sher Muhammadbek 1923-yil chet elga o'tib ketadi. Bu yerda demak imkoniyati qolmagandan keyin, lekin uni singlisi qolgan. Mana shu singlisini dastlab 5 yilga, undan keyin 10 yilga qamoqqa hukm qilingan. Ba'zi birda savol tug'iladi. Nima aynan shu kunlarda, shu oxirgi 5 yil, 6 yilda qatag'on qurbonlari, jadidchilar hayotini o'rganish masalasiga juda bir e'tibor beryapti. Avvalambor shuni aytish kerakki, shu tarixiy ma'lumotlarni, ya'ni arxiv ma'lumotlaridan foydalanish, ularga kirish uchun imkon bo'lmagan. Arxivlarga demak kirish, o'rganish, ularni aniqlash, xotirasini abadallashtirish uchun keng imkoniyat yaratdi. Bu oxirgi qarorda ham bu masala alohida ko'rilgan. Bu demak bizga katta imkoniyat yaratadi. Ayniqsa Farg'ona viloyat prokurorlarining siyosiy qatag'on siyosatiga uchraganlarni kitobini yaratilishi. Hozirgi kunda ichki ishlar bo'yicha demak hamkorlikda olib boryapmiz. Ichki ishlar xodimlarini ham qatag'on siyosatiga uchragan to'g'risidagi ma'lumotlarni olishga keng imkoniyat yaratildi. Muzeydagi navbatdagi zallar muhiti esa 1937, 1938, 1940, 1950 yillardagi siyosiy qatag'onlar hamda 80 yillardagi paxta ish haqida hikoya qiladi. Totalitar tizim hech qachon mamlakatning rivojlanishiga olib kelmaydi va bu xalqlarning ham xohishiga zid. Shuning uchun tabiiy bu totalitar tizimga muxolifatchi kuchlar yoki muxolifat fikrlar paydo bo'lishi tabiiy edi. Muxolifat kuchlarining paydo bo'lishi bu oxir-oqibat bu hukumatni, hokimiyat tizimini inqiroziga olib kelishi mumkin edi va inqiroziga olib keldi ham. Shuning uchun bu o'ziga qarshi bo'lgan kuchlarni jismoniy yo'q qilish kerak. Ya'ni uni asl maqsadi. Chunki masalan 1905-yildayoq Mahmudxo'ja Behbudiy sotsial-demokratlarning, ya'ni bo'lajak bolsheviklarning dasturlari haqida o'rganib
bana şu dasturlar, yani sosyal demokratların dasturu Müslüman halklarına mutlaka doğru gelmeydi, deyip bayanat bergan. Yana bu muzeyda bugünkü darlamon kunlargacha bo'lgan tarixiy yo'llarning bosib o'tilishi, mustaqillik yillarida tarixiy adolatning tiklanishi, qatag'on qurbonlari xotirasining abadiylashtirilishi, milliy qadriyatlarni asrab avaylash va rivojlantirish yo'lida amalga oshirilgan olamshumul ishlar bilan ham tanishasiz. Biz yanada ko'proq mahallalarga, o'tmishga, arxiv ma'lumotlariga murojaat qilishimiz kerak. Chunki hammamizga ma'lumki, mana shu 37-53 yillarda 100 mingdan ortiq siyosiy qatag'on qurbonlari, shundan demak 13 mingga otib tashlangan. Shu jumladan mana agar biz hozirgi yangi ma'lumotlarga qarasak, Farg'ona pedagogikasi tashkil topgan 30-yinchi yildan shu ilk davrida 3 ta bizi rahbarlar, ya'ni rektorlar qatag'on siyosatiga tushgan. Birinchi rektor Krasnosov tashkillagan, asos solgan partiyada o'chirilgan. Yoki ikkinchi rektorimiz Boskoriyevning xizmati Farg'ona vodiysida, shu jumladan Farg'onada ilm ta'limni tashkillashda juda katta milliy kadrlarni tayinlash, ularni saralash, ularni turli yo'nalish bo'yicha bilim berish masalasi, sirtqi kechki ishdan ajralmagan holda o'qishni tashkil qilish bo'yicha ilk bor bular asos solgan. Lekin ming afsus bo'lsinki, ular demak qatag'on siyosatiga uchragan. Bu qatag'onlar to'lqinining oxirgisi bu 1984-89 yillarda paxta ishi bilan yakunlandi. Paxta ishi davrida 24 mingdan ortiq odam tergovga tortilgan, shundan salkam 5 mingga yaqin odam hukm qilingan. Oddiy brigadirlardan tortib O'zbekiston Respublikasini oliy rahbarigacha, masalan Usmon Xo'jayev, o'zi asli farg'onalik, Bag'dod tumanida tug'ilib o'sgan, keyinchalik mustaqillikdan keyin mana shu Farg'ona shahrida yashadi va bu yerda vafot etdi. O'zi asli arxitektor, keyinchalik O'zbekiston Kompartiyasi markaziy qo'mitasining birinchi sekretari bo'ldi. Shu odam ham qamaldi. Bunga o'xshaganlar juda ko'p, masalan Quvadan chiqqan general yoki paxta zavodining direktorlari, juda ko'plab misollar keltirishimiz mumkin. Aslida paxta ishini tagini bunday ochib qarasangiz, bu Ilyuxinni Qabohat yoxud degan bir kitob bor. Aynan paxta siyosati, mana shu o'zbek ishiga bag'ishlangan, paxta ishiga bag'ishlangan Qabohat yoxud nomli asari bor. Bu yerda faoliyat olib borgan o'sha Gidlyan va Ivanovning kreditkorlari ochib berilgan. Va yaqinda mana Farg'ona viloyat sudlari tarix kitobini yozayotganimizda o'sha 1980 yillarda o'sha Gidlyan va Ivanov aynan Farg'ona viloyat partiya qo'mitasi binosiga keladi. Bugungi kundagi Farg'ona viloyat hokimligi binosiga kelishadi va bular endi joylardagi vaziyatni o'rganish uchun Rishtonga borishadi. Rishtonga borishganda Rishton tuman sudining raisi, u paytda endi xalq sudi deylardi. Xalq sudining raisi bularni kelishiga atab o'zbekchilik, mehmondorchilik degan narsamiz bor, ya'ni quruq maqlamaydi. Ularga atab sho'rva, sen bizga pora bermoqchisan shekilli deb qozondag'dar bo'ladi, pishgan ovqatni. Joriy yilning iyulida davlatimiz rahbarining siyosiy qatag'on qurboni bo'lgan yurtdoshlarimiz hayoti va faoliyatini o'rganish, targ'ib etish hamda ularning xotirasini abadiylashtirish borasidagi ishlarni kengaytirish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. 2021-2024 yillar davomida Oliy sud tomonidan 1200 dan ziyod siyosiy qatag'on qurbonlarining nomlari oqlangan. Lekin oqlanish kerak bo'lgan yana minglab vatandoshlarimiz bor. Farg'onada ham bu borada qilinishi zarur bo'lgan ishlar hali juda ko'p. Shu kungacha 3000 dan ortiq farg'onalik qatag'on qurboni nomi maxsus kitoblarga kiritilgan bo'lsa, yana 2 tomlik kitob nashrga tayyorlanyapti va izlanish ishlari uzluksiz olib borilyapti. Cho'lponzodani oladigan bo'lsak, bu ham yangi ma'lumotlar. U kishi demak taniqli kishi, Qirim millatiga mansub bo'lgan. Vengriyada, Bakuda ko'p yerda ishlab kelib, vodiyni Andijon, Namanganlar ishlab, oxirgi 30-yinchi yilda shu oliygoh ochilganda o'zbek tili adabiyot kaftiriga asos solgan. Bu kishi ham 37-yinchi yil otilib ketgan. Ko'ryapsizmi? Demak, bizni oddiy bitta oliygohimizda shuncha siyosiy qatag'on qurbonlariga uchirgan insonlar bor. Kuni kecha o'qidim, asli Farg'onada tug'ilgan, Farg'ona tug'ilib voyaga yetgan O'lmasbek Ashurov ismli odam bor ekan. Uni hatto xotini Kimyoxon opa Tojikiston Respublikasi markaziy qo'mitasida turli lavozimlarda ishlagan. Bu odamni qamoqqa olishgan. Bu odam respublika markaziy hukumatida ishlagan bo'lsa, bu ayoli hech qayerda ishlamagan. Ayolida nima ayb aslida? Bu ayoli eri qamalgandan keyin, repressiya qilingandan keyin chekka bir hududga borib
bir kulübede yaşaydı. Lekin bir günü oşa onu erini yordamchisi Anninkov degan adam bunga kelsa, men erimni yoniga borarkan deb unga bilan birga boradi. Borganda uni qamoqqa tashlashadi. Bolalarni uni ajratishadi. Hatto bu adamni keyin ayolni erining aksil inqilobiy harakatini hukumatga o'z vaqtida xabar bermaganligi aybi bilan 5 yilga surgun qilishadi. Qamoq jazosi muddatini o'tayotgan paytda kichkina qizi Klara bolalar uyida vafot etadi. Qolgan 2 ta qizini akasi o'zining nomiga olib, o'zining nomiga rasmiylashtiradi va ota-onasining aybi bilan bular endi qo'shnining ichida aybi bilan bular ham turli xil to'siqlarga duch kelmasin deb o'zining nomiga rasmiylashtiradi. Demak, bu muzey o'tmishni, tarixini, ota-bolalarimizning faoliyatini yoshlarga yetkazish. Muzey demak, yoshlarni vatanparvarlik ruhida tayyorlash, hozirgi kunda prezidentimiz olib borgan siyosatga labbay deb millatimizni yana ravnaqi uchun, kelajagi uchun fidoyi yoshlar bo'lishga asos soladi. Bu muzey va muzey xodimlariga juda katta mas'uliyat yuklaydi. Qatag'on qurbonlar davlat muzeyi rahbari Baxtiyorjon Hasanov rahbarligida hozirgi kunda barcha viloyatlardagi muzey direktorlari va muzey xodimlarining ilmiy seminarlarini o'tkazyapti. Biz bir-birimizga tashrif borib o'rganyapmiz. Shu jumladan arxiv ma'lumotlarini topib bir-birimizga demak almashyapmiz. Yuqoridagi qarorga ko'ra siyosiy qatag'on qurbonlarining hayoti va faoliyatini o'rganish hamda ularning xotirasini abadiylashtirish ishlarini muvofiqlashtirish bo'yicha respublika komissiyasi tashkil etiladi. Har yili oktyabr oyining 1-chi haftasi esa O'zbekistonda siyosiy qatag'on qurbonlarini yod etish haftaligi sifatida nishonlanadi. Bu 1931-33 yillarda diniy qatag'on, ya'ni din vakillarini qatag'on qilish siyosati amalga oshirilgan. U kim bo'lishidan qat'iy nazar dindor bo'lsa bo'ldi, qatag'on qilingan. U boylik boymi yo'qmi farq qilmagan. Endi 1937-38 yillarda esa asosan partiya va xo'jalik rahbarlari qatag'on qilingan. 1937 yil iyun-iyul oylarida qatag'on qilish mashinasini ishga tushirish mexanizmlari ishlab chiqilgan va maxsus qarorlar qabul qilingan va 1937 yil avgust oyidan qamoqqa olishlar boshlangan. Jinoyat kodeksiga ko'ra jinoyatda gumon qilingan shaxs 3 oydan ortiq tergovda ushlab turilmasligi kerak edi. Lekin siyosiy jihatdan ayblov e'lon qilinganlar 1 yildan ortiq sudsiz qamoqda ushlab turilgan. Masalan, o'sha mashhur o'zbek romanchiligining asoschisi Abdulla Qodiriy 1937 yil avgustda qamoqqa olingan bo'lsa, 38 yil oktyabr oyigacha qamoqda ushlab turilgan. Qizig'i, 38 yil 4 oktyabr kuni kechqurun ular otib o'ldirilgan. Juda ko'pchilik Abdulla Qodiriy qatori, juda ko'pchilik otib. Sud ertasiga bo'lgan. Sudda ham davom etishi atigi 15 daqiqa va u otuvga hukm qilingan, bu paytda Abdulla Qodiriy otib o'ldirilgan edi. Mana shu mustabid tuzum davrida faoliyatini olib borgan, ularga qarshi demak, xalqning ma'rifatini uyg'otishga harakat qilgan jadidlardan biri Farg'ona vodiysidan hisoblangan Nosirxon To'ra, Said Kamolxon To'ra faoliyatiga alohida urg'u berishimiz joiz. Sababi bu inson ham diniy jihatdan, ham dunyoviy jihatdan jadidchilik harakatlarida faol qatnashgan, xalqni ma'rifatli qilish, uning rivojlanishiga hissa qo'shgan shaxslardan biri hisoblanadi. Nosirxon To'ra, Said Kamolxon To'ra o'g'li 1871 yil tug'ilgan bo'lib, o'zi yoshlik chog'laridan Buxoro, Bag'dod, Kobul, Hijoz hamda Dehli shaharlarida o'qigan va 1912 yil Turkistonga qaytib kelib, 1913 yildan boshlab esa jadidchilik harakatlarida faol qatnasha boshlaydi. U mana shu yillarda Namangan shahar qozi sifatida faoliyat olib borgan. 1917 yil 26-28 noyabr kunlari tashkil qilingan Turkiston musulmonlarining favqulodda 4-chi qurultoyini tashkil qilishdagi jonbozlardan biri hisoblanadi va shu yili tashkil qilingan Turkiston muxtoriyatining ma'rif vaziri sifatida faoliyat olib boradi. Nosirxon To'ra 1918 yil Turkiston muxtoriyati ag'darib tashlangach 1 yil yashirin hayot kechirishga majbur bo'ladi va 1919 yil Milliy Ittihod tashkilotining Kosonsoydagi yacheykasini tashkil qiladi.
Son qatag'onga uchraydi va 1924-29-yillarda Orenburgga surgun qilinadi. Lekin u surgundan qaytib kelgach, yana oldingi o'sha mavjud tuzumga qarshilik harakatlari yoxud o'sha milliy istiqlolchilik harakatlaridan to'xtab qolmagan. Natijada u ikkinchi bor qamoqqa olinadi va 1938-yil qamoqxonada 3-sentabr kuni vafot etadi. O'ylaymanki, 19-iyuldagi prezident qarori bizga katta mas'uliyatni yuklaydi. Ayniqsa oktyabrning birinchi haftasini Qatag'on qurbonlar xotirasi kunlari deyishi, demak, har bitta umumta'lim maktabda, har bir mahallada, har bir oliy o'quv yurtda Qatag'on siyosatiga uchragan insonlarning hayotini, faoliyatini o'rganish, targ'ibot qilish, xotirasini abadiylashtirishga asos bo'ladi deb o'ylayman. Jamiyatni ma'naviy yuksaltirish, milliy g'oyani mustahkamlashda, yosh avlodni milliy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalashda bu kabi muzeylarning alohida o'rni bor. Ayniqsa, Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyining ijtimoiy-siyosiy hayotimizda bajaradigan vazifalardan biri ta'lim va tarbiya o'chog'i ekanligidir. O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan keyin bu narsalarga barham, ya'ni bu Qatag'on siyosatiga barham berildi. 2024-yil 19-iyulda prezident qarorida mana bu Qatag'on qurbonlarini qayta tiklash, reabilitatsiya qilish, ularning tarixini qayta tiklash masalasi ko'rilgan. Bu yerda meni quvontirgan eng yaxshi narsalardan bittasi chet eldagi bu haqda e'lon qilingan kitoblar va hokazolar O'zbekistonga olib kelish, ularni tarjima qilish, hatto kerak bo'lsa o'sha qatag'on qilinganlarni oila a'zolar bilan suhbatlar qilish, ekspozitsiyalar uyushtirish, hokazolar nima qilingan. Yaqinda men qatag'on qilingan, lekin ayni paytda chet elda o'qib kelgan bir odam haqida, ya'ni Fitrat haqida bir kitob o'qidim. Sayfiddin Ershaxin ismli turk tarixchisi bu odam haqida kitob yozgan. Fitrat shunchalik aqlli bo'lganki, shunaqangi zo'r bilimli odam bo'lgan ekanki, 4 yil davomida o'sha Istanbulda o'qigan, u yerda tirikchilik uchun, ya'ni qornini to'ydirish uchun shunaqa qiynalgan bu odam va turklarga tarvuzni tiliklab sotishni o'rgatgan odam Fitrat bo'lar. Fitratning asl maqsadi millatning tilini tozalash bo'lgan. Chig'atoy gurungining asl maqsadi shu bo'lgan. Va shuning uchun bu keyinchalik qatag'on qilingan. Demak, Farg'ona pedagogika instituti 30-yinchi yil ochilgan bo'lsa, 33-yinchi yilda maxsus komissiya kelyapti. Bu komissiya turli qing'ir ishlarni istab topishga harakat qilyapti. Chunki bu vodiydagi birinchi oliygohlardan hisoblanib, kadrlarni tayinlash bo'yicha asos solingan bo'lsa-da, u ana shu birinchi rektori Bosxoriyevni, demak, partiyadan o'chiryapti. Barcha shu davrda albatta bilishimiz kerak edi. O'quv jarayonini tashkillash, moddiy bazasini yaratish, shunga o'xshagan kamchiliklar topib ko'pchilikka, demak, hayfsan e'lon qilyapti. Maqsad nima? Maqsad shu oliygohni, mana hozir 95 yil bo'lyapti, hozirgi kunda respublika emas, xalqaro oliygohlar o'rtasida reytingi kuchli bo'lgan oliygohni shu davrda tekshirishlar yo'q qilishga harakat qilgan. Ana shu ham qatag'on siyosatining bitta ko'rinishi o'tmishdagi. Prezidentimizni mana shu chiqargan qarori juda o'rinli deb hisoblayman, chunki bugun kungacha atigi 1200 ta odam oqlanibdi. Lekin minglab odamlarimiz hali oqlangani yo'q. Biz hech bo'lmasa mana shularni ruhini shod qilish uchun mana shu qatag'on qilinganlarning nomini oqlashimiz kerak. Xalq dushmani deb e'lon qilingan odamlarning butun boshli urug'i bosh ko'tarilmagan. Hech kim unga nom bermagan, joy bermagan, ish bermagan. Ashrali Zohid mana misoldan Farg'ona viloyatining jadidchilardan hisoblanadi. Ilk bor Qo'qonda shu maktab ochilgan, keyin Farg'onada va ilk bor pedagogika uchilishi, texnikum va shu texnikumni bazasida oliygoh, pedagog oliygoh tashkil qilishdi. Bu vodiydagi jadidchilarning yetakchisi hisoblanadi. U turli gazetalarda muxbirlik qilgan, boshlagan, buni ham turli yo'llar bilan 37-yinchi yilda otib tashlagan. Lekin uning faoliyati, uning ilmiy ishlarining merosi o'rganib, bu oxirgi davrda topdik xolos. Chunki bu to'g'rida ham ma'lumotlar yetarli emas edi. Mana shu Farg'ona oliygohini, universitetini tashkillashda bosh qosh bo'lgan jadidchi bobolarimizdan hisoblangani bugun aniqlandi. Masalan, o'lgandan keyin oqlanishi ularni ruhini shod qiladi. Qolaversa,
ular yaratgan meros hali e'lon qilingani yo'q. Mana shularni e'lon qilinishi, mana shu bugungi kunda yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashimiz uchun juda ham katta asos bo'ladi, yordam beradi. Shuning uchun prezidentimizning bu chiqargan qarorini o'z vaqtida chiqarilgan va juda muhim deb hisoblayman. Har bir millat va elatning o'z tarixi bor. Tarix zamirida esa milliy o'zlikni anglash, qadriyatlarga hurmat, ajdodlar xotirasiga ehtirom tuyg'usi mujassam. Davlatimiz rahbarining tegishli qarori milliy qadriyatlarni tiklash, tariximizni xolis va haqqoniy o'rganish, aziz simolar xotirasini e'zozlash, madaniyatimiz va san'atimiz rivojiga hissa qo'shgan ijodkorlar faoliyati, ularning boy madaniy merosini tadqiq etish, targ'ib va tashviq qilish, tarixiy adolatni qaror toptirish borasidagi ishlar ko'lamini yanada kengaytiradi.